Assalomu alaykum. YouTube ahli va Begomiz biznes bilan shug'ullanadigan yosh va zo'r shug'ullanish ixtiyorida bo'lgan azizlar. Bugungi videomiz davomida biz qaysi shahar sharoitida qay darajada ishlayotganimiz haqida ozgina qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Esizlaringdan chiqmasin, yoqsa like, qo'ng'iroq tugmachasini ham bosib qo'yishni unutmang. Ana bu bizim o'sha aytib o'tgan texnologiyamiz, yashik uslubida 2 kubalik texnologiyamiz. Bu ayvonda turibdi, tepasi ayvon. Mana bu ikkita joyda ikkita materialdagi hajmdagi go'n kompost holatida kelinyapti. Qilinyapti kompost shakl. Sharoitda kompostlashtirib qo'yilgan fermentatsiya jarayoni. Bular tagi yo'q bochkalarimiz, bular hali vaqti kelganda yuvilgan go'yni yuvib degandek. Mana bu tomonimiz bir hafta 10 kun bo'ldi, chuvalchangni solib qishki holatida. 30-yanvar 2021-2022 yil qishki sharoitda boqilyapti debdi. Xo'p, bu xonamizga kiramiz. Bet inkubatsion jarayonimiz qishki xona harorati 15dan yuqori holat. Mana bu holatimiz o'sha yashillarga ko'chirish jarayoni. Chuvalchaklarni yashillarga o'tkazib boshqa joyga ko'chirish maqsadida ko'chirilgan chuvalchaklarni holati. Ko'rinyaptimi yo'qmi sizlarga holati? Chuvalchaklarda yashikka o'tyapti mana. Mana urchigan holatdagilar hammasi bor. Bitta mana. Qay darajada ko'rinyapti endi bilmadim. Yashillarimizga o'tayotgan jarayoni. Mana bu yerda 3 kvadrat, bu yerda 2 kvadrat, 5 kvadrat chuvalchang o'tyapti. Ha, mana bu yana bir texnologiyamiz, har safar nima qilib o'tadigan. Chuvalchaklar holati bittagi mana ko'rinayotgan bo'lsa agar yashilligi yaxshi darajada xo'sh xonamiz harorati namlik 61 16 gradus. pH'imiz 7. Bu sabab bu kardonni o'rab qo'yganimizga sabab buni ham birinchi tushuntirib o'tamiz kelgusi videolarimizda. Hozircha qisqagina ma'lumot joyimiz haqida. Bularga 1,5 oydan o'tdi, 2 oyga yaqinlashyapti. Shu ikkita joyga ko'chirganimizga. Yetdagi holatlar kecha ochib ko'rganimizda mana chuvalchaklar zichligi aksariyat mana lichinkalar ko'payib ketdi debdi. Mana ko'rinyaptimi yo'qmi? Mana yosh chuvalchaklar maydalari o'sha ko'payadigan jarayonida ular avjida hozir. Maydalari mana shunaqangi lichinkachalar nihoyatda ko'p. Hozir ko'payish jarayonida bular. Ko'rinyaptimi yo'qmi? Necha kechalar hamma yo'q. Ko'rinyapti. Uchyapti endi. Hammasi yosh chuvalchaklar kattalari kam. Yosh chuvalchaklar. Bu bioreaktorimizdan 3-chi ko'chirishimiz. Bet inkubatsion jarayonligini hisobiga olgan sari yana tagidagi tuxumlar, lichinkalar yana 10-15 kun ichida yana ulg'ayib, yana bizga hosil beryapti. Xudo xolasa.
kelgusi videolarimizda batar babircha tushuntirib o'tamiz. Mana bu texnologiyamiz haqida, sohasi haqida. Oldingi videolarimizni ham kuzatib borgan bo'lsalaring, qo'yib borganmiz bularni. Hozir sizlarni ham vaqtlaringni olish niyatim yo'q. Mana shu holatida, mana shu yerda 15-20 kvadrat joyda issiqxonada yetishtiryapmiz. Shu o'lchanglarda qolaversa tashqarilarda ham bor, xudo xohlasa. Videomuz yoqqan bo'lsa like va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Sizlardan bosh keyin ham boshqalar ko'rib o'zlariga kerakli ma'lumotni olishadi. Keyingi videolarimizda xudo xohlasa nasib qilsa qachondan boshlanganimiz, qancha olingan, qancha ko'paytirilgan ularni baribircha qo'yib boramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Alloh panohida bo'linglar. Kasb-koringizga Alloh baraka bersin. Sağ bo'linglar. Keyingi videolarimizni kuzatib borsalaring yetarlicha ma'lumot berib boramiz imkon qadar. Sağ bo'linglar.